dengiz sathidan 3000 metr balandlikda bo'lgan Tulpor ko'ldamiz. Bugun ko'rsatuvimiz tomosha qiladigan bo'lsanglar, mana shunday ajoyib manzaralar va o'ziga xos adrenalinga boy bo'lgan voqealarga guvoh bo'lasizlar. Ko'rsatuvga obuna bo'linglar, like bosinglar va izoh qoldiringlar. Biz esa ko'rsatuvimizni boshladik. Manzil O'zbekiston bo'ylab sayohatlarini davom ettiradi. Dengiz sathidan salkam 3000 metr balandlikda havo harorati past bo'lishiga qaramay 37 gradus issiqlikda chiqadigan Arashan buloq va uning atrofidagi ko'llarni sizga ko'rsatishni niyat qilganmiz. Arashan buloqqa borish uchun bu yoqdan Qamchiqdovondan Toshkentdan kelish tarafi, bu yoqdan esa vodiydan kelish tarafida mana bu joy bor. 26 deyishadi xalq tilida. Shu yoqdan bu yoqqa qarab kirib ketsangiz bo'ladi. Mana bu joyda maxsus Nivalar turadi. Nivalar hozirda bir kunga oborib olib kelishi 900 ming so'm ekan. Agarda qolib oborib olib keladigan bo'lsa 1 million 500 1 million 600 ming so'm. Agarda Arashan buloqqa boradigan bo'lsangiz, mana shu Nivalarda chiqqaningiz yaxshi. O'zingizni shaxsiy mashinangizda boradigan bo'lsangiz, yo'llari juda ham yomon. Ya'ni tog'da yurishga moslashgan mashina bo'lgani yaxshiroq. Buni yo'l davomida sizlarga ko'rsatib boramiz. Manzarani qaranglar, manzarani. Arashan buloqqa qarab yo'lda ketyapmiz. Mana bu tarafda Qo'tir buloq deydi, Qo'tir buloq. Bu tarafda esa Qizilcha soy deydi. O, tepadan tushib kelayotgan yana bitta joy bor. U yerda Olmali soy deydi. Toshkent viloyatiga qaraydigan hududlar. Hozir biz kuzga yaqinlashib qolgan paytda chiqyapmiz, lekin hozir sizlarga erta bahorda chiqib mana shu joyda syomka qilgan kadrlarimni mana shu davomiga qo'yaman. Tabiat juda ham ajoyib. Hozir ham mana ko'rib turibsizlar, atmosfera umuman boshqacha. Maydalab yomg'ir yog'ib turibdi. Bulutlar, tog'lar, mana atrofdagi manzara. Mana bu yashil turgan joylar esa kartoshka. Birinchi hosiliga mana avgust oxirida pishyapti. Shunaqa gaplar, yo'limizda davom etamiz. Hozir mana Kelinchak soyiga keldik. Kelinchak soyiga bundan 2 yil oldin kelib ko'rsatuv tayyorlagan edik. Mana shu videoni ostiga o'sha videoni havolasini qoldiraman. O'tib tomosha qilishinglar mumkin.
shu yerdagi cho'ponlarning hayoti, ularni boshidan o'tgan har xil voqealarni ko'rsatib berganmiz. Ko'pchilik ko'rsatuvni tomosha ham qilgan. Yana bir marta eslatib o'tamiz, xudo xolasa ko'rsanglar. Ketgan vaqtingizlarga achinmaysizlar. Juda ham ajoyib kontent bo'lgan. Yog'ingarchilik yaxshigina bo'lyapti shuning uchun mashina sirpanishni boshladi. Ishlamayapti. Mashalloh. Ashyolarga endi to'xtar ekanmiz. Chiqarmaymiz endi hozir. Xo'sh. Bu yoqqa endi mana kino boshlandi. Mana sirpanib bu yoqqa tushdik. Yomg'ir ko'p yoqqanligi sababli Nevadan tushib oldik. Bir tarafga tortib ketib qolmasin deb. Oy, ketar ekan, ketar ekan, ehtiyot bo'lavering. Yo, yo. Bu yoqqa ketib qoladi orqaga. Qani? To'g'risi. Bu joyda nima deydi? 5 yumurtqa deydi. 5 yumurtqa? 5 yumurtqa. Ha, nimaga 5 yumurtqa? Bilmayman, eslashmadi ko'rgan. 5 yumurtqa deydi. O'zi qachondan beri chiqasiz bu yoqlarga? Albatta, dadamizdan chiqib yurgan, shu otakasida, nima? Ha, bu yerdagi hamma cho'ponlarni taniysiz, ha? Ha, taniyman, tanasan. Xo, xolasa mana ro'paramizdagi joylarni betakali deyshadi. Ha, Namangan viloyatining Pop tumanidagi o'rmon xo'jaligining yerlari. Hozir yomg'irdan ancha piyoda yurdik. Chunki mashinaga chiqadigan bo'lsak, mashinamiz qiynalish ehtimoli bor edi. Mana mashinamiz mana shu joydan pastga to'g'ri tushib ketibdi. Bu yoqdan yursa sirpanish mumkin edi. Lekin oldimizdagi manzarani qaranglar. Quyosh chiqqan kunda kelganimizda bu manzarani biz ko'ra olmas edik. Yomg'irli havo bo'lganligi uchun bulutlar juda pastga tushganda mana oyog'imizdan pastda turibdi bu yoqdagi bulutlar. Guruhdagilarni ko'pi toqqa anchadan beri chiqmaganligi sababli bilinyapti. Birinchidan kiyimlarni olishda xato qilishgan, oyoq kiyim olishda xato qilishgan va eng asosiysi yurish masalasi. Mana tog'da yugurmaslik kerak. Bo'ldi, bo'ldi. Eng sayohatimizdagi eng qoyilik qolgan holatim haydovchining mahoratiga. Bu yo'llarda, bu sirpanchiq yo'lda hamma haydovchi ham bunaqa mahorat bilan mashinani boshqara olmaydi. O'rmon xo'jaligida 20 yildan beri ishlab bu hududlarga o'sha noqulay sharoitlarda ham, shunaqa yomg'irda ham, qorli holatda ham ko'p kelganliklar uchun, yo'llarni yaxshi bilganliklar uchun mashina bilan bemalol yuribdilar.
manzilni asosiy maqsadi O'zbekistonda eng ajoyib, odamlar hali bormagan, oyoq yetmagan joylarini ko'rsatish. Biz shu maqsadimizda davom etyapmiz. Mana shunaqa joylardan bittasi. Tepadagi qorni qarang. Mana shu tog'larning orqasi Chotqol biosfera qo'riqxonasi bo'ladi. Adashmasam, mana shu tog'lar tepasida kichik-kichik ko'llar joylashgan. Ularni suratlarini sizga e'lon qilib ketaman. Hozir havo juda ham sovib ketgan u tarafda. Bu yoqqa hozir chiqishi imkoni yo'q va qo'riqxona xodimlari ham bizga buni tavsiya berishmadi. Bu yoqqa chiqsanglar hayotga xavfli bo'lishi mumkin. Havo harorati sovuq, qor yog'ishi mumkin, har xil holat bo'lishi mumkin. Shu sababli hozircha chiqmaganinglar ma'qul deyapti. Mashinamizni qidirib bunaqasi o'tib kelmiz deydilar. Adirning orqasida turgan ekan. Ko'rmay o'timiz. Mana shuncha tepalikka chiqib keldik. O'zi mana shu tepadan tushib kelyapmiz shunaqasiga. Ha. Meni aldashdi. Mana aka. Aldashdi. Mashaqqatingizni endi tushunyapman. Bitta ko'rsatuv tayyorlash uchun shuncha yo'l bosasizlarmi, shuncha piyoda yurasizlarmi deyaptilar. Buni kim uchundir bu qilayotgan ishimiz mashaqqat. Biz uchun shunchaki ish va mana shu narsadan biz rohatlanamiz. Mana shu narsadan odam kayfiyat ko'tariladi. Manzildagilarda nasibasi doim o'zi bilan dedi. Xudoning bir qudratini qarang. Tog'dan tushishimizga cho'pon akalarimiz qayerdan dedingiz aka? Qo'qondan. Qo'qondan, ha? Qo'qonlik cho'pon akalarimiz mehmon qilishyapti. Asosan sizlarda molmi, qo'ymi? Mol, ha? Mol aka ko'proq edi. Qayl. Bu endi mana shu joyda katta bo'lgan qo'y go'shida, ha? Ushang, ushavering. Ikki kishi ovqatlanganmiz aka, mana shu ustalarga sabr beraveras. Qo'yil. Mana shu tog'i, tog' toshlarni kesib, tog'i toshlarda o'tini yegan 5 oylik, 5 oylik qo'zini go'shti. Hozir mana Qo'qonlik cho'pon akalarimiz yoniga kelib to'xtadik. Mehmon qilishdi. Siz nima edingiz aka? Hikmatulloh. Hikmatulloh aka, sizga rahmat. Sizlarga ham rahmat. Bu yil qachon chiqdinglar bu yoqqa? May oyida kelganmiz. May oyida. Endi qaytish qachonga, xudo xolasa? Shu 10-15 kunda. Yaxshi. Sentyabr. Asosan mol boqasizlar bu yerda? Boqamiz, aha. Ha, yaxshi. Hozirgi yomg'irlarda mana bu yomg'ir o'tib ketmaydimi? Yo'q, o'tmaydi. Mahkam. Ha, yaxshi. Bu joylarda nima deydi o'zi? Toshsoy deydi bular. Toshsoy, ha? Toshsoy. Hozir biz mana bu yoqdagi daraga tushib chiqdik-da. Uni nima deydi? Mana bu soyda ichini. Kelinchak soy deydi. Mana bu soyda-ya? Ha, tosh soy deydi-da buni. Ha, tosh soy. Tosh soy, ha. Juda tor joyi bor ekan. Tor joy, ha. Oo, pastda. Pastda. Tushganmisiz yiga? Ha. Chiroyli joy. Shu chiroyli joylar. Ha. Cho'ponlarimiz yoniga to'xtagandik. Bizga tabiiy mana shu joyda o'tlarini yegan sigir sutidan bo'lgan qurt topib chiqishdi. Hozir bir tatib ko'ramiz. Ismingiz nima edi aka? Ismim Saydal. Saydal aka. Familiyangiz qanaqa? To'ray. Qayerdansiz o'zi? Qop Yangioboddanmi? Mana tabiiy toza mahsulot. Bismillah. Guruch, un qo'shilmaydi. Yo'q, unaqa narsa yo'q. Shunda tabiiy. Paketga solib.
mana ikkinchi cho'ponlarni joyiga kelib to'xtadik. Assalomu alaykum. Qorni aka, yaxshimisiz mana? Tabiiy qatiqlar bilan. Tabiiy qatiqlar bilan biz mehmon qilishyapti. İyi, hozir. Qorin moydan bitta ko'raylikchi. Kiraveramiz-a? 5-6 tomon. Kuchuk indamaydi-a? Mana buni endi qorin moy deydi hozir. Ochsa bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Ochib ko'raylik. Mana. Bu mana bu molni qorni yo qo'ydik? Qo'ydik. Qo'ydi qorni, bu qo'ydi qornini ichiga sariyog' solishadi, mana shu joyga saqlab qo'yishadi. Ozgina tuzlanadi-yami bu? Tuzlanib sop qo'yiladi. Endi buni ta'mini yeb ko'rib bir his qilish kerak. Sariyog' qornining ichida bir boshqacha o'ziga xos holat bo'ladi. Mana bu kuvi deydi, ya'ni sutni maxsus uskuna bilan tayyorlanadi, mana shu holatga keltiriladi, keyin mana bunaqa qorinlarni tozalab, chiroyli qilib, mana shu qorinning ichiga tuzlab sop qo'yiladi. Bunaqa jarayonni hamma joyda ham ko'ravermaysiz. Men ko'proq zominda ko'rganman, lekin o'zimiz taraflarda, bu vodiyga yaqin joylarda kam ko'rgan edim. Nasib qildi mana. Sutdan 3 xil holatdagi tanovul qilsa bo'ladigan narsani ko'rsataman. Qaymoq, bu kuydirilgan sariyog', bu esa tuz qo'shib maxsus qilingan bu yana bir boshqacha turdagi sariyog'. Birinchi o'rinda mana buni tatib ko'ramiz. Kuydirilganini ko'p yeganmiz, qaymoqni yeganmiz, lekin mana bu holatda qorinda saqlanganini hadam yormaysizlar. Bismillah. Mana sindirilgan shetimni. Qarasam buloq taraflarga bundan 2 yil oldin chiqqanman. Lekin ko'p ma'lumotga ega emasdim. Bugun ko'plab ma'lumotlarga ega bo'layapmiz. Hozir bu yerda nechta ko'l bor? Hozir bu yerda bu Oqtov hududida 3ta ko'l bor. Hozir biz mana turgan ko'limiz bu Yetim ko'l deydi. Bir chekkada bo'lganligi uchunmi yoki sal kichikroqda emasmi o'shanga? Kichikroqligi uchun shu yerda Yetim ko'l deydi. Hozir biz mana shu Yetim ko'l atrofida yuribmiz. Bu yoqdagi ko'llarichi. Bu yoqdagi ko'l hozir nariyoqda bir 300 metr nariyoqda uzun ko'l bor. Buni o'sha uzun bo'lib cho'zilganligi uchun hozir uzun ko'l deydi. Keyin yana bir 3 km teparoqqa chiqqandan keyin hozirda Tulpor ko'limiz bor. Tulpor ko'lining tepada u juda chuqur. Nima uni endi bu ham bir Allohning mo'jizasi. Eng tepalikka shunchalik katta joylashganki, tasavvur qilib bo'lmaydi. Qanday nima bo'lganligini, paydo bo'lganligini hech kim bilmaydi buni. O'rmon xo'jaligini hudud 20 yildan ishlaganingizdan keyin har xil holatlarni ko'rgansiz. Hayvonlarni ko'rgansiz. Mana bugun ham asosan burgutlarni ko'rdik, sorloqchilarni ko'rdik. O'zingiz hayvonlarni ko'rgansiz-da?
Qaysi hayvonlarni o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rgansiz? Qanaqa bir qiziq voqealar bo'lgan? Bizlar shu asosan bo'rilarni ko'rganmiz. Chorvadonlar chorvasini boqqan olib chiqqanda ko'p yeganlarni ko'rganmiz. O'z ko'zimiz bilan ko'rgandan so'ng keyin quyonlar bor, tulkilar bor, keyin burgutlar bor, qani qushlar bor, o'lim tuqur deydi. Shular ko'p asosan Oqtoyda shular bor. Ayiqchi. Bir ikki yildan beri shu Angren soyimizga shu Toshkent tomonidanmi yo Qirg'iz tomonidan bir 3 ayiq kelib bo'lgan. Bu 3-yil bo'lyapti, hozir shu atrofda yuribdi, hozir Angren soyida yozda o'sha yerda edi, hozir qizil to'r deydi, teparoqqa chiqibdi. Bu yoqda hozir yetim ko'l bo'ladigan bo'lsa, hozir men sizlarga uzun ko'lni ko'rsataman. Rostdan ham bu ko'l narginga qaraganda ham tulpor ko'lga qaraganda ham anchagina uzun. Mana bu tarafdan boshlangan. Mana bu tarafdan boshlangan i bu yoqqa mana bu yoqda Damas ko'rinayotgan bo'lsa, ana shu joygacha. Eng katta uzunasiga eng katta ko'l shu. Endi tulpor ko'l chuqur. Bularga qaraganda balki hozir mendagi kamera yetkazib berolmayotgandir, balki yetkazib berolmayotgandir. Bu manzarani o'zingizning ko'zingiz bilan kelib ko'rish kerak. Halicha yo'l ochiq bu yilgi sezon Arshanbuloqqa. Sentyabrdan 15-larigacha bemalol kelib bu ko'llarni tomosha qilib ketsangiz bo'ladi. Lekin keyin yo'lga qor tushadi, yo'llarda yurib bo'lmaydi ertalab. Biz mashinamizni ko'rgan holatingizlarda, ya'ni o'sha yo'l tanlamas mashinalar ham bu yoqqa kela olmay qoladi. Bu yerga kelib, mana shu tabiat mo'jizasini, mana shunday go'zallikni o'z ko'zingiz bilan ko'rishingizni tavsiya qilib qolamiz. Mana bulutlarni qaranglar tepadagi. Arshanbuloqqa kelgandan keyin mana shu joyda tunab qolamiz. Arshanbuloq, ya'ni issiq suv chiqadigan taraf u tepada. Ana o'zi bug'i ham ko'rinib turibdi. Biz qoladigan, tunaydigan joyimiz esa mana bu joyda. Kichkina joy qilib qo'yilgan. Keladigan odamlar shu yerda dam olib, buloqqa tushib, ko'llarni tomosha qilib ketishlari mumkin. Hozir bu yerning narxlarini ham bir so'raymiz. Gradus qancha buni? 38 gradus atrofida. 38 gradus. Asosan teri kasalliklariga. Teri kasalliklar endi Alloh shifo bersa hammaga dorga davodi. Avval shifo beradigan Allohning o'zi. To'g'ri. Shu Allohdan so'ramaysa keladi. Ko'pchilik shifo topdim deb keladi, ya'ni qaytib keladi ham. Ko'pchilik men o'tgan yil kelibdim, shifo topdim deb keladiganlar ko'p. Bu meni Allohning mo'jizasi. Alloh nimaki endi falon dardga deb bo'lmaydi, falon kasalligiga, lekin hamma Alloh shifo bersa hamma dardga shifoda bu tushunarli. Shifoni beradigan Alloh. Hozir mana joylar qilibsizda, turistlar keladigan bo'lsa bular bir kishiga nech puldan o'rtacha? Yo'q, bular narx qo'ymaymiz, ko'ngildan chiqarib qancha bersa bo'ladi. Shunaqa hali ziyoratgohlarga narx qo'ymaymiz. Tushunarli. Qachon chiqasiz bu yerga asosan? Biz shu iyun oyini o'rtasidan 15 yildan keyin shu
avgustning oxirigacha. 2 oyda, 2 oy aralig'ida shunaqa. Tushunarli. Endi bu yerda har xil holatlar bo'ladi. Yog'ingarchilik, mana hozir sovuq tushibdi, avgust hali tugamasdan. Har xil hayvonlar ham bormi atrofda? Endi hozircha yo'q. Mana bag'da tinch, eng tinch joyda. Mana bitta nima dedi? Yumron qozodan boshqa narsa yo'q. Ha, chinardi. Ismingiz nima edi? Yoqubjon. Familiyangiz? Sabirxonov. Sabirxonov. Rahmat aka. Mana hozir qoladigan chodirimiz qo'l bola qilib yasalgan. Xudo xolasa 1 kishi, 2 kishi, 3 kishi maza qilyapti. 4, 5 kishi xudo xolasa mana shu joyda issiq ekanini to'plan qilasiz. Ventilyatordan aka yoqib qo'yinglar iltimos. Issiq ketdinglar. Stakola bor. Hani böyle ağırlıyız, değil mi? Hakikaten değil mi lan? Azahat'ta çok... Arashan buloq taraflariga ko'pchilik mashinada keladi. Bu atrofdagi cho'ponlar 1 yilda 1 marta o'zini otida yoki eshagida kelib, mana shu buloqqa tushib ketadi. Lekin hozir kelgan va biz ko'rgan mehmonlar esa bu yerga velosipedda kelishgan ota o'g'il. Endi hozir mashinada kelgan, o'zim aytdim shu qurilmalar. Aka, ismingiz nima sizning? İsmim Ulug'bek. Ulug'bek, qayerdansiz? Ulug'bek Angrendan. 3-chi safar mana sayohatga kelyapmiz, ziyoratga. Xudoning bir yaratib qo'ygan mo'jizasini ham tanga, ham azomizga, ichki a'zolarga deb. Birinchi safar bir bo'lam bor, qarindosh Husniddin shu bilan keldik. Birinchi safar tez keldik, yosh bo'lganimizga ham. O'tgan yili o'g'il bilan keldik, katta o'g'il bilan. Buyurdu bana küçükün oğlumuzu alıp bir hem maşakat hem ziyaret degende hem tabiat koyunda 3 gün degende yetip geldik bu sefer. 3 gün degende? Yani biz şaşmaya geldik de. Yolda da maldik. O pastaki kaynar bulak. Kotur bulak. Kaynar bulak ama dese bularken. Keçemen şunu yattım. Çünkü kotur bulak salkını yürü geçtilerken o. Kaynap çıkkanlık sahibiye keçe şunu hayal kıldım. Şu kotur bulak, damoluk için kotur bulak. Bilsin adamlar diye. Bu kaynar bulak, şuna kage dava dese, yakşı bularken. Sal, ne dedi, yumuşarak. Kotur bulak dese, bu hünük geçtiler de. Yani kaynap çıkayıp diyor su. Şunu bir gün kaldıydı. Ya biz 2 kun qoldik bu yerda o'zib. Kelib turib suvga tushdik. Endi hozir xudo xolasi yana bir suvga tushamiz, mashina chaqirganmiz. Mashinada qaytib ketamiz. Sababi yog'i pastlik bo'lgani uchun tormoz. O'g'il sal tormozda. Tormozda qiynalyapti. Ha, shunday. Tushunarli. Bu yoqqa kelishda qiynalmadilarmi? Yo'q, bir marta akrobatik haligi bo'ldi lekin. Ozgina akrobat. Nafsda bo'lsa gapangda pastga. Pastda tushayotganda bo'ldi, akrobatika bo'ldi. Shundan sal cho'chib qoldi o'xshaydi-da. Shunga maylandi. Bizniki maqsad avvalo kelish. Belayda keldik mana shuncha joyda. Bo'lmasa yo'lda bizga ta'lif kiritdi. Qahoral degan cho'pon bolalar bor ekan. Shu cho'pon molda egalari. Farg'onadan. U yoqdakida bir yotdik. Palatkasida. O'shalarga labo kelganda bizga ta'lif kiritdi. Yuringlar olib chiqib ketay, shu yoqqa kelay deb. Yani biz bir tomonga chiqib bo'lmasa o'z kuchimiz bilan borib ziyorat qilib, keyin qaytishda endi imkon daraja mashinami. Endi o'g'li yiqilmaganda bari bilmasdi-yu, bunaqa qiyinchiligini yiqilib ko'rdi-da shundan. Bo'lmasa qaytib ham ketaverardik. Tushunarli. O'zi velosipedda ko'p sayohat qilasiz shekilli-ku? Ha, har yili bir joyda mana 5 yil oxirgi 5 yilda har yili bir joyda mo'ljal qilaman. 19-yilda Urgutga borib keldik mana.
21 yılda Farg'ona vodiyni kezdik de endi. Aylandik, sayohat qildik. May oyida Buxoroga borib, Nurotoyni yetti pirlarni ziyorat qilib keldik. Bahodir aka degan bir akamiz bilan angrenlik. Yaxshi yurishlar, chetelliklar bor, turistlar mana kecha ikkitasiga mana yordam berib yuboribmiz bilmagan holda. Gollandalik va Latin Amerikaliklar ekan. Vodiyga chiqib ketyapmiz Qirg'izistonga dedi. Ular bilan birozgina suhbatlashib oldik endi. Til bilmasak ham mimika bilan tushundik bir-birimiz. Shunday. Qara ha. Orqaroqqa, orqaroqqa, orqaroq quloqqa suv kirmaydi, ha. Ertalab turganimizda havoning harorati 2-3 daraja edi. Dengiz sathidan 2800 metr balandlikda. Hozir biz turgan joy dengiz sathidan 3000 salkam balandlikda, 2900 atrofida. Aniq hozir ayta olmaymiz, lekin shu atrofida. Suv harorati 36-37 gradus. Tashqari sovuq, suv iliq. Bandanga juda ham yoqadigan. Arasham buloq, buloq, ya'ni mana shu joyga ko'pchilik kelib, aynan mana shu buloqqa tushish uchun keladi. Siz ham keling. Muzda degan havoda o'zi. Biz katta xato ishqimiz, Tohir akaning kallalari ishlab qo'yibdi. U kishi boshlarini pishmadilar. Biz bosh pishqanoqqa ketamiz endi. Bizni sochig'imiz bor. Kiyim bilan tashqariga chiqish xato ekan. Ha, kiyimsiz bo'lish kerak edi. Mana mana parda chiqishini qaranglar, parda chiqishi. Maftunkor O'zbekiston ko'rsatuv mualliflari va ekspeditsiya guruhini shu tog'lar orasida uchrataman deb umuman o'ylamagandim. Shahboz aka va Rasuljon akalar go'zal tabiat manzaralarini sizlarga ko'rsatish uchun Zikr ko'lga yo'l olishgan ekan. Nasib qilsa biz ham shu ko'lni yana kelga sizga ko'rsatishga niyat qilganmiz. Kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, birgalikda sayohat qilamiz. Hozir esa dengiz sathidan 3000 metr balandlikda joylashgan Tulpor ko'lga yo'l olamiz. Tulpor ko'lga ketishimizdagi kichkina bitta ko'l bor, buni nomini Oyna ko'l deyishadi. Aks qaytarib turganligi uchun bo'lsa kerak. O'zi kichkina, lekin juda ham chiroyli. Mana bu tosh ustiga chiqib agarda tomosha qiladigan bo'lsangiz yoki mana shu joydan turib suratga tushadigan bo'lsangiz, juda ham go'zal. Eng chuquri, kattasi Tulpor ko'lga ham yetib keldik. Bu Tulpor ko'lga bundan 2 yil avval chiqqan edim. 2 yil avval suv bunchalik ko'p emas edi, yoki adashatgan bo'lishi mumkin. Lekin suvi bu yil juda ham ko'paygan. Ko'l rangini qarang, ko'l chiroyliligini qarang. Buni kelib o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rishingiz kerak.
bitta trend qilmaymizmi? Abdurahmon aka, taassurotlar. Assalomu alaykum. Xo'p, men bitta gap juda g'ashimga tegadi. Odamlar doim O'zbekistonni Shvetsariyasi, Qirg'izistonni Shvetsariyasi deyishadi. Menimcha biz hech qayer bilan solishtirishga muhtoj emasmiz. Bu joy umuman boshqa sayyora, boshqa borliq. Bu yerga har bitta odam bir marta kelishligi shart deb hisoblayman. Sizchi? Ko'pchilik Arasham buloqqa chiqish qiyin, Nevada chiqasiz, loyda qolasiz, boshqa-boshqa deydi. Lekin bu narsalarni bittada unutib olsa bo'ladi. Mana shu aytilgan ko'lga kelinsa, hammasi esdan chiqib ketadi. Qolganlarga tavsiya qilaman kelishi. Nima deysiz? So'z bilan tushuntirish qiyin. Kelib ko'rish kerak, faqat ko'rish kerak. O'zingizda o'zgacha taassurot qoldirasiz. Hammaga maslahat beraman. Hayotida hech bo'lmasa bir marta kelib sayohat qilib ketish kerak. Atmosfera qanday? Atmosfera so'zlar bilan tushuntirib bo'lmaydi. Tushunaman. Juda go'zal. Rahmat sizlarga. Shunday qilib Tulpor ko'ldan qaytyapmiz. Nasib qilsa keyingi yilga xudo xolasa kelib sizlarga yana ko'rsatamiz, lekin bu yilcha mavsum oxiriga yetyapti va biz ortimizga qaytyapmiz. Sog' bo'linglar. Endi mana shunaqa ajoyib tabiatga kelganda afsuski odamni tabini qiladigan narsalar bor. Bu esa bu yerga kelib o'zini chiqindisini tashlab ketgan insonlarni o'ylaganingda. Mana shu narsani kimdir kelib shu yerga tashlab ketgan. Afsuski olib ketmagan. Sizlardan mana shu ko'rsatuvimizni tomosha qilib turgan muxlislardan bitta narsani iltimos qilib qolardik. Shu tabiat, shu go'zalliklar hammamizniki. Bizdan keyingi odamlar ham kelib bu yer chiqindixona ekan demasligi uchun tabiatdagi ekotizim o'zini saqlab qolishi uchun imkon boricha o'zingizdan chiqindi qoldirmang. Shuni so'rab qolgan bo'lardik.